Yo, what's up, hammaga salom, sizlar bilan Maryam Ugraf. Biz bugungi videomizda Minecraft Forge Launcher Survival qilganimni ko'rsataman, lekin bu survivalga uncha o'xshamaydi, chunki 320 ta daraxt logs borku, logs. O'shanda yig'ganda har 17 daqiqaga kreativ beriladi rejidaman. Mana sizlar uchun man ikkita, ikkinchi video bu o'zi. Sizlar bilmaysizlar. Man geniyman. Shu uchun obuna bo'lib tashlanglar. Man YouTube'dan 1, 2, 3 oyga ketyapman. Hammasini qo'shsa 500 oy bo'lib ketadi. Ey, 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 manda mana shu o'yinlar bor. Bedrockdan tashqari. Bedrockni hisobga olmaymiz. PUBG bor, FJ Launcher bor, Mojo Launcher bor. ChatGPT bor, kallasi qiyshiq bo'lsa ham Zachiver bor. Yana boshqa hech nima yo'q. Kamera bor. Basharamni ko'rsatmayman. YouTube bor. Forge Launcherga kirishim kerak. Buni bosasizlarda просто bunga kiringlarda. Sizlarga maslahatim. Buni biroz kamaytirib qo'yinglar. Oldingiz yetarli. Mana bitta videom tayyor bo'ldi. Uni obuna bo'lib qo'yinglar, like ham bosib qo'yinglar. Bu video ham, bu videoga ham qiyin bo'lmayapti. Qiyin bo'lyapti montaj qilishim, shuning uchun internetsiz montaj qilish qiyin bo'ldi. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarda hech nima ketmaydi. Mana internet muammosi. Hech nima ko'rolmayman, yig'layapman. Yo'q, hazil, hazil. Man kompyuter olsam. Man stop. Odam kelyapti bulla. Hozir qilaman. Bir soatdan keyin. Oradan bir soat o'tdi. Ё-моё, как раз bir soat deganda 15:00 da olgan bo'lsam, allaqachon 16:00. Kattakon ish bo'ldi. Man kompyuter ololmayman, bolalar. Agar meni stream qilishimni istasanglar, sizlar menga obuna bo'lib tashlanglar. Men balki 100 mingta obunachi bo'lsam, yuzimni ko'rsatib stream qilaman. Yuzimni ko'rganlar bo'lsa, Olmabek kanalimda olib qo'yibman yuzimni ko'rsatib. Nima demoqchi edim yana, bolalar? Obuna bo'lib tashlanglar, negroidlar, negrlar. Meni olamimda artefaktga jonlar ko'rsanglar, menda ham o'shanaqa mod datapaks qo'yganman, lekin u ishlamayapti. Uni o'chirib ham bo'lmayapti. Вообще qotib ketyapti. Nether bilan end portal qo'yapman, bordimda hamma narsasini qo'ydim, ishlamayapti. Sababi aytayim, bolalar, aytay. Artefakt modpaksida muammo bor, men ham qilgandim, endi olib bo'lmayapti, Zaynab. Shuning uchun uzrasizlar. End portalga ham narsa bilan qurib boraman, lekin hamma narsa halol bo'ladi. Man hozir Netherda qolgandim. Netherda cho'chqalar bilan savdolashib turganimda nima bo'ldi deb o'ylaysizlar? Minecraft o'zidan ketib otverdi. Bilasizlarmi nimaga? Sen вообще издеваться qilyapsan, qanday? Sen nimaga bu chitni ishlatyapsan? Nimaga kerak? 32 320 ta daraxt chopib bo'lgandan keyin menga 17 daqiqaga kreativ berildi. Mana har 32 320 ta edi. 320 ta edi. Va bunga men kreativ modida kirganman. Birda chiqo. Hardcore'da yashaganim ham bor. Hardcore'da 560, 60 emas, bolalar. 60 emas. World'da TNT portlatsa umuman emas. Bular undan keyingisi. Unda shunga kiramiz. Стоп, chunki uni kirishi 250 oladi. Yebam. Bolalar, agar bu videoga boshqa videolar previewsi boshidagi bir xil bo'lsa, uzrasizlar, chunki preview bilan muammo menda. O'zim preview kuzatmoqchi edim. Lekin buni yasab qo'ydim. Так, так. I, chichqoq. Buni yasab qo'ydim. Mana shuni. Ye, nima qildim? Chichqoq? Yepa. Zo'r, rahmat. Xotey, xalaqit beryapsiz. Ya, bilan Minecraftni buzib berdim, mana narsa chiqdi. Chichqoq. Так. Yorib tashlayman hozir. Videoga chiqdi. Yo'qol. Yo'qol, yo'qmayapsan. Ender Dragon chop tashlayman hozir. Qoch. Qoch. Ey, Zaydma, Zaynab. Senga nima bor? Senga nima bor bu yerda? Senga qachon qaradim? Ket. Ketsangchi. Demak, 3300 ta daraxt yurgan edimi? Ha. Voy, hammasi yo'q bo'lib ketibdi, yaramas. O'qiymiz, o'qiymiz, o'qiymiz. Oh my God. Ey, ey, ey. Endi 12 daqiqaga bo'lsa, 12 daqiqani ichida man bu hammasi nima? Ey, man buni nafasini olishim kerak edi. Qani edi bu? Qani edi? Qani, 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 qani. Ey, yer emas. Padarlar. Qo'y. Kerak bo'ladi. Hozir surish qilamiz. Keyin bu ishni qilamiz. Mana buni olib turamiz, uchirib yuborsak, bir dragon otamiz to'g'ri. Tak, tak, chupi, chupi, chapa, chapa, chupi, chupi, chapa, chapa. Qani, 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 qani. Ender Dragon, senga nima bor tepada? Nima bor? Tusha qo'y. Tak. Qani yeban. Oldim. Ichi bo'lmas kerak. Yuma. Na, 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 na. Ye. Omad, omad, omad bu. Bu mening omadim. Yerga tush, Zaynab. Water Drog uchun faxrim bormi? Ya-da. Ё-моё. Bo'ladi. Yopishib ketmanglar. Ender Dragon yana 500 yil kutish kerak. Nima balo? Kutgandan o'qib. Stop. Yaramas Ender Dragon. Buni o'zing istab olding. Buni o'zing istab olding. Qayerda edi portal? Mana bu yaxshi yer emas. Seni hozir bo'lganingga pushaymon qilib qo'yaman, baxshi. Yarimta jon qoldi, baxshi. Yer emas, bir ko'p demoqchi edim. Yerga kel, nima qilasan tepada? Yig'ilay, g'ulay. Ey, nima tegmaydi, chittir. Chittir, Ender Dragon. Ender Dragon chittir ekan. Boshiga ur, boshiga, boshiga. Mana, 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 mana. Olamaz. Mana. Vol, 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 vol. Ey. Hamma Minecraft qotib qoldi. Yo, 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 qayerga, qayerga, qayerga? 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 Ye. Ye, ye, ye. Qayerga? Nimaga mani jonim ketdi? Tushunmadim. Tushunmay, yo'qmaya. Nahotki bu Ender Dragon shunchalik cheater bo'lsa? Baxshi. Baxshi, joning qolmagan. Qochib turdi. Bossani o'qib tashlayman, baxshi. Baxshi. Yomon asabni o'ynating. Yerimiz bir ko'p. Yo'q-yu, rosayam portlatibman-ku o'zi. Yedroq yonib ketishiga hisob. Qani, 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 daraja yonib ketmasligi uchun. Ey. Buni o'chiramiz, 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 o'chirib qo'y. Qani, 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 tusha qol. Tushgandan bo'ladi u o'limini. Bila. Qancha yerimiz. Baxshi. Yarimta jonim qolgan o'zi. Yerimiz. Bir ko'p. Nihoyat men buni yutdim. Qani, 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 qani. Bo'ldi, чётки. Чётки. Bo'ldi. Bo'ldi, bir yuz ularni o'tirib. Yozadi, lekin menga kerak emas. Amaga.